Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Biz hozirda Nyu-Yorkda, Atlantic Backway markazida. Bu yerda Shohjahon Ergashevni jangidamiz va hozircha Shohjahon Ergashev chiqqani yo'q. Hozirda mana ko'rib turibsizlar, Julian Sosa va Larry Ventuslarni jangi, lekin biz kutib turibmiz qachon ular chiqishini. Mana xorislar bilan birgalikda yaqinroq boramiz. Yuring, yuring. Yaqinroq mana shu jangni tomosha qilishga. Mana ko'ryapsizlarmi? Mana qaraqa. Mana ikkinchi raund tugadi. Mana shunda bu yerda butun sport nuqtai nazaridan Amerika Qo'shma Shtatlarida eng asosiy tadbirlar mana shu yerda o'tkaziladi. Biz teparoq hozir boramiz va u yerda mana bizni O'zbekistonni bayrog'ini ham ko'rib turibman. Demak, bu yerda poddержкага kelishgan odamlar. O'zi bu Atlantic Backley markazi uncha ko'p bo'lmadi qurilgan. 2012-yilda qurilgan, buni olib aytib o'tganimdek, Nyu-Yorkda eng asosiy sport bilan bog'liq bo'lgan o'sha eventlar deymiz. Ular demak shu yerda o'tkaziladi. Mana shunda. Yes. Okay. Demak, buni olib aytib o'tganimdek, Atlantic Backley markazida bu yerda Nyu-Yorkda eng asosiy sport bilan bog'liq bo'lgan tadbirlar o'tkaziladi. Demak, operatorimizdan iltimos qilamiz. Bunda o'tib olasiz bu yerdan. Вот отсюда. И мы подойдем к ним, хорошо? Да. Вот отсюда. Да. На меня. Biz janglarni tomosha qilish davom etamiz. Hali Shohjahon jangi azgincha bor, lekin bu yerda O'zbekiston bayrog'ini ko'rib turibmiz va ularning oldiga menimcha не отсюда. Подожди. Оттуда пойдем, чтобы я с ними был с тебя беседу. Ты тут уже иди, да. Идем, идем. Bud Light, Heineken. Да. Давай. Наверх сделаю и потом на меня, чтобы я монтаж сделал. Мы с Давами Трамас. Уже Атлантик Бекли Маркиас Дамас. Шахриар. Мене Бархамат. Я не блогер Маскелла. Калейса, ты шарик Яхшима? Калей Шахриар. Кайфиат Лерзорма? Кайфиат Алло Дараджа, да? Бугин Немели, да без... Мы с вами с Казмат Дамас. Мене Тасфер Йолыш Чинкелдик. Shohjahon Ergashevga omad tilaymiz. Mana shu ko'pincha odamlar aytadi 13-chi raqam omadsiz deb. Ko'pchilik shu narsaga ishonadi va mana shu omadsiz raqam faqatgina xitoylik bokschiga bo'lishini tilab qolamiz. Mayli, omad sizlarga. Eslatib o'taman, bu bizning do'stimiz Nyu-Yorkdagi blogerlardan biri. Hozircha shu nuqta.com saytining rahbarlari va eng asosiy yangilikdan ba'zida sizdan bilib olamiz. Katta rahmat sizga shu narsani. Bo'lgan rahmat. Demak, Said Maqsudxon, siz bu yerga Amerika Qo'shma Shtatlariga Нью-Йоркка, Бруклин, Атлантик Бекли маркезге келдиз. Бизни байрогимиз кўтариб, энг асосий мақсад албатта Шоҳжахон Эргашевни қўллаб-қувватлаш. Ушбу ҳолатлар сизда, мана шунда ўтирган пайтингизда, Ўзбекистон байрогини қўлингизда ўшаб. Мана бу ерда бизнинг ватандошимиз ҳозир чиқади. Қанақа ҳис-туйғулар сизда ўтмоқда? Ассалому алайкум, азиз ватандошлар. Савол учун каттакон раҳмат. Бу ҳис-туйғуни сўз билан таърифлаш жуда ҳам қийин. У инсоннинг ўзини жисмидан ўтадиган ҳис-ҳиссиётлар ҳисобланади ва biz o'tgan safar Shohjahonni ikkita jangiga borganimizda biz ulgura olmadik. Uni jangiga bilet olib kirganimizcha u nokautga uchratib qo'ygan ekan. Shuning uchun biz ertaroq keldik. Jangdan 2-3 soat oldin kirib joylashib oldik. Mana xudo xolasa Shohjahon Ergashevdan g'alaba, g'alaba va g'alabani kutamiz. Xudo xolasa biz O'zbekiston bayroqlarini olib kelib, qo'llab-quvvatlab turishlikka keldik. Endi ruhiy qo'llab-quvvatlashga xudo xolasa faqat Shohjahon Ergashevdan faqat g'alaba kutamiz. Faqat olg'a O'zbekiston bayrog'ini. Bundan-da balandlarga, bundan-da yuksaklarga ko'tarib yurishingizni so'raymiz. Va nafaqat Shohjahon Ergashev, balki barcha o'zbek bokschilarimiz, sportchilarimizga omadlar tilaymiz. Shohjahon Ergashev, olg'a bardam bo'ling biz siz bilan. Rahmat. Rahmat sizga, katta rahmat. Biz esa davom etamiz. Menimcha yana biz vatandoshlarimiz o'tirishibdi. O'zbekistonlik insonlar Amerika Qo'shma Shtatlarining dollarlarini qo'llarida ushlagan holda. Assalomu alaykum. Bizning oldimizda Markaziy Osiyo fondini rahbari bu yerda Amerika Qo'shma Shtatlarida Ashraf Zokirov. Ashraf aka, yaxshimisiz? Yaxshi. Rahmat. Katta rahmat. Bizni vatandoshimizni qo'llab-quvvatlaganingiz kelibsiz. Sizga katta rahmat. Hozir menimcha bundan oldin ham siz bilan ko'rishgandik Fazliddin G'oyibnazarov Madison Square Garden'dagi jangida. Sizga rahmat. Hamisha bizning sportchilarimiz uchun qilib qo'llab-quvvatlaganingiz kelasiz, chunki siz saytingiz orqali ham ko'p narsani bilib olamiz. Sizda radio bor hozirda, jurnallar bor. Aytingchi, mana shu yerda Shohjahonni, bundan oldin Fazliddin G'oyibnazarov janglarda qatnashayotgan paytingizda siz O'zbekiston fuqarosi bo'lib turib, nimalarni his qilyapsiz? Biz g'ururlanamiz, что bizani o'zbekistonlik bolalar shu yerga kelib, mana Amerikada chiqishyapti. G'alaba qozonishyapti.
Mashinadan biz g'urur ularimiz. O'shaning uchun shu yerga O'zbekistonlik bo'la turib, mana shu yerga kelib, mana Barclays Center'ga quvvatlash uchun o'zimizni O'zbekistonlikni o'zimizni shu yurtdoshimiz, vatandoshimiz bo'lgani uchun kelib, bizga shu quvvatlab, как бы поддержка beryapmiz. Shu i g'alaba qozonganiga biz birgalashib, biz ham g'alaba qozonamiz. Bu nafaqatgina Shohjahonni, demak, g'olibi bo'ladi, bu butun O'zbekistonni qo'li kiritgan yutug'i bo'ladi, to'g'rimi? Rahmat. Bilasiz, men Shohjahon bilan kecha intervyu qildim, u aytdiki, xudo xolisa, mana shu g'alabamni prezident Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga men bag'ishlamoqchiman. Shuning uchun unga ko'proq mana shunday poddersha kerak va o'zi iltimos qilganidek duo kerak. Duo deb turish kerak. Bizni birinchi odamimiz, birinchi fuqaromiz, O'zbekiston fuqarosi bizni prezidentimiz. O'shaning uchun ну, конечно, бринчи, бу галаба, бринчи уже, без бринчи фухаром мизги, бор таклада, он дай кин, бошкаларге. Рахмат. Без дай фухароларге. Без дай ади фухароларге, ма? А дальше мы сам бу оглизе. Hi, how are you? My name is Otabek. You? Бекзот. Бекзот, nice to meet you. Бекзот, бу ярде куп тилерден бери яшиде, ва узбек тилене, рус тилене, суде ич пойган, леки ма хаклирдим ки. Asking English to get question. So, you came here for what? To watch and support the fight. To watching and support, that's the crucial, okay? Yeah. We came to watch Shohjahon and we came here to support Uzbekistan. So, you try to support all the sportsmen from Uzbekistan or just to Shohjahon or anybody, I don't know. No, I support all of them. All of them from Uzbekistan, yes? Why? You live here for a long time. Maybe you don't know them or what? Because it's my home country. Sure. And? I'm from Uzbekistan. Yeah. And do you have any plans for the future to be a champion as well? No, I have plans to graduate college and have a career of my own. Okay. But your career shouldn't connect with the sport, yes? Who knows? Maybe you will. Maybe. Yeah, maybe, yeah. Okay, never say never. Never say never. Good luck, thank you. Katta rahmat sizga. Hurmatli do'stlar, biz mana bechara Julian Sosani va Larry Ventuslarni, demak, jangini tomosha qilishga. Va alaykum assalom. Mana yana vatandoshlarimiz, qalaysiz? Yaxshimisiz? Qalay, yaxshimisiz? Hozir. Siz ham Shohjahon Ergashevni qo'llab-quvvatlagani keldingizmi? Ha, shunday, shunday. Ismingiz? Mo'min. Mo'minbek. Qalay, his-tuyg'ular qanday? Milliy g'urur bormi? Jon bor, xudosi chempion bo'lamiz. Bayroqni, O'zbekiston bayrog'imiz, bayrog'ini tepa ko'taramiz. Rahmat sizga, rahmat. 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 Biz esa, hurmatli do'stlar, davom etamiz va demak, Shohjahon Ergashevni jangiga sanoqli daqiqalar qoldi. Marhamat. Mana o'rtoqlar, tarixiy daqiqalarga yaqinlashmoqdamiz. Shohjahon Ergashev ringga chiqdi. Marhamat. O'zbekiston bayrog'i, bizi tonlarimiz va albatta O'zbekistonni do'ppisi. Mana marhamat. Atrofda barcha Shohjahonni qo'llab-quvvatlashga o'zbekistonliklar tashrif buyurishgan. Ashullarni eshitib turibsizmi? Sherali Jo'rayev. Ashura tugadi. Hozirda mana rasmlarga olishyapti. Tayyorgarlik. Kecha bu xitoyliklarni ko'rgansizlar. O'sha tarozi jarayonida marosimda men ishtirok etgan paytda hech og'zidan jivachkalar tushmagan edi. Niyat qilaman, hozirda jivachkasini peshinasiga yopishtirib qo'yishadi. Chunki balki unga o'rgatishgandi shu jivachka chayni sen ko'proq kuch keladi deb. Uni bilmadim. New York, we are set to go with our next bout of the evening, and it's all being brought to you courtesy of Eddie Hearn's Matchroom Boxing USA and Salida. Jang hozir boshlanadi. Sponsored by Decate and JD Sports.
This down is sanctioned under the auspices of the New York State Athletic Commission and the WBA. President Norberto Jesus Mendoza, Supervisor Aurelio Fiengo. Introducing your three judges scoring this contest from ringside. John Vasili, Kevin Morgan, and Robin Taylor. At the sound of the bell, your third man in the ring will be Eric Dolly. And now, ladies and gentlemen, 10 rounds of boxing scheduled for the vacant WBA International Super Lightweight Championship. Introducing first, fighting out of the blue corner, he wears black, red, and gold. He weighed in at 139 and 1/4. 17 victories against 5 defeats. He has 3 wins coming by way of knockout. O'rtalar, Shohjahonni e'lon qilganda, o'zingizlar bilasiz, qanday qo'llab-quvvatlash kerak. Ladies and gentlemen, introducing Jimin Wong. Wong. Tayyorgarlik. And his opponent across the ring, fighting out of the red corner. He wears the white trunks. He also scaled at a trim and ready 139 1/2 pounds. His professional record, a perfect one. 12 fights, 12 victories, all 12 victories coming by way of mana do'ppilarni endi yechishdim. Bu mana O'zbekistonni o'sha milliy madaniyatini ko'rsatish maqsadida esingizda bo'lsa, Habib Nurmagomedov ham o'zining o'sha chugurmalarida chiqqan edi. Menimcha bu yaxshi. Aynan chunki o'sha buni oldin aytib o'tganimdek, sport orqali har qanday davlat madaniyatini butun dunyo ham jamiyati tanishi mumkin va hozirda aynan shunaqa imkoniyat. Mana sekin boshlanmoqda. Hozir boshlanadi. Boshlandi. U Ziving Wang u Kim Jan ekan, Bruce Lee nimi yo Jet Li nimi? Bruce Lee ammasining o'g'limi? Rahmat sizga. Shunaqami? To'g'ri. Voy, haqiqatan. Ha, Marg'ilonda bunaqa kelinimiz bor ekan, bilmay yurgan ekanmiz. Bo'ldi, bo'ldi. Sharof, sharof. Shoh, shoh. Bilmadim, lekin menimcha mana shu pauza paytida raqib Xitoydan bo'lgan raqib menimcha Manzurani yaxshi shurasini aytsa kerak. Afsusda man degan shurasini aytsa kerak menimcha. Chunki bundan oldin uni xatti-harakatlariga qaraganda u g'alaba 100% uni qo'lda bo'lishi kerak edi. Hozir ko'rib turibmizki, bu narsa 52 yillik bo'lib turibdi. Davom etamiz, hurmatli do'stlar. Hozirda 4-chi raund. Shoh! Shoh!
Опа! Нечінші раунд? 7, 7 бұл кетті. Осы жарылыпты ғой ана. Шылады, да? Аха. Аха. Көрмей қолды. Тоғыз тінші раунд тігеді. Сезонға ше мана шу Атлантик Бакли марказыны көрішілі мүмкін. Мархамат, покажи, пожалуйста, центр. Тоғыз тінші раунд тігеді. Сезонға ше мана шу Атлантик Бакли марказыны көрішілі мүмкін. Мархамат, покажи, пожалуйста, центр. У ерде мана Рой Джонс көріп тұрыпмыз. Мана бокс легендасы. Мана Рой Джонс. Рой Джонс, покажи. Покажи его зумом, крупным планом. Давай! Иди, гача. Давай. Что? Давай, давай, Джонс! Давай! Молодец! Джонс, давай! Окей, отключи. Сюда микрофон не выросли? Қазақстандан достым біз отырыпты. Ухам, манымша Шоқжаханға бұл жерде поддержка беру үшін келгені. Ісіңіз? Ділмұрат. Ділмұрат, қалайсыз? Сіз Қазақстанның қай шаһардан? Джамбул шаһарынан. Джамбул. Али, джентльмен удачи. Киносыдан екенде, а яхшы. Сіз де Шоқжаханды қолдап-қолдашы келдіңіз ба? Ха. Пришел. На русском можно? Отлично. И, к сожалению, парень из Казахстана проиграл. Но ничего, зато, я надеюсь, выиграет Шоқжахан, и вы как-то компенсируете свою утрату. Вам вообще нравятся такие поединки? Конечно, я очень рад присутствовать здесь. Здесь вот такая поддержка, очень активные ребята сидят, с Узбекистана, земляки. Ну, Казахстан и Узбекистан, мы соседи, как бы. И вот буду смотреть бой с удовольствием и буду болеть за нашего Шоқжахана. Шоқжахана, то есть, сори. Надеюсь на его победу. Вперед. Худо холится. Спасибо огромное, спасибо. Давай будем включать нокаут. Давай. Вот, тигары гаут! Эй, да, эй. Bitte doğrayla knockout buluş gerek. Knockout, tamam. Tamam. Hadi, hadi, hadi. Şah! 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 Knockout! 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 Tüm çıkını yor! Ağcağın, ahır gitsin! Kuk kız! Yene! Ulan, git korktun! Yene! Cayo, cayo! Kız, kız şeker, vur! Секунд! Шоқжахан! Тоқтамақ!
нормально, понимаешь? Говори, говори, нормально. Здесь бродкаста нет. Jang tugadi, hozir natijalar e'lon qilinadi. Judges' score totals, John Vasily and Robin Taylor both scored about 100 to 90. Kevin Morgan scores at 99 to 90. By unanimous decision, and the new WBA super lightweight champion, Shohjahan. Marhamat, Shohjahan g'olib bo'ldi. Mana marhamat, mana g'olib. Shohjahonni tabriklaymiz. Ushbu g'alabani u prezident Mirziyoyevga bag'ishlagan edi va mana shunday sovg'ani prezidentimiz Xudo xolisi bugun o'zida qabul qilib oladilar. Marhamat. Ushbu videoni mazza qilib tomosha qildingizmi? Like etsan chiqmasin do'stlar, likelar. Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda, ko'rishguncha.